Rossiyadan O'zbekistonga pul yuborish endi yanada qulay va tushunarli. Anjir Pay moliyaviy ishlaringiz uchun yagona ilova. Rossiyadagi bank kartalaridan Humo, Uzcard va Visa kartalariga pul o'tkazmalari, shuningdek, naqd pul yuborish xizmati ham mavjud. Kommunal xizmatlar, internet, TV, jarimalar, soliq va kredit to'lovlari 24:7 qo'llab-quvvatlash xizmati. Anjir Pay Rossiyadan O'zbekistonga qulay pul o'tkazmalari. Ilovani barcha platformalardan yuklab oling. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 25-fevral kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 48 so'mga pastlab, 1 AQSh dollari 12 187 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 218 768 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 73 so'mga pastlab, 1 yevro 14 366 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 436 684 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 0,01 so'mga pastlab, 1 Rossiya rubli 159 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 159 090 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,05 so'mga pastlab, bir qozoq tangasi 24 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 24 490 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tanga kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.